Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanalida o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. Nasaf klubi yetakchilarini tarkibda saqlab qolishga harakat qilmoqda va buning uchun harakatlar olib borilmoqda. Jumladan klub sardori Umar Eshmurodov jamoa bilan 1 yillik shartnomaga imzo chekdi. Umar Eshmurodov 2017-yildan buyon ajdarlar sharafini himoya qilib kelmoqda. Futbolchi Nasaf bilan 2 marta kumush medallarini, 1 marta Superliganing bronza medalini va 2 bor O'zbekiston kubogini qo'lga kiritgan. Yangi mavsumdagi hamkorlik Umar va jamoamiz uchun samarali bo'ladi degan umiddamiz deya xabar bergan Nasaf futbol klubi matbuot xizmati. Bunyodkor klubi mavsumlar oralig'ining tayyorgarlik jarayonida xorijda ham o'quv mashg'ulot yig'inini o'tkazadi. Bunyodkor jamoasi direktori Aziz Haydarov jamoa yanvar oyida Birlashgan Arab Amirligida mashg'ulotlar o'tkazishini ma'lum qildi. 12-25 yanvar kunlari oralig'idagi yig'in davomida Bunyodkor 4 ta nazorat uchrashuvi o'tkazilishi ko'zda tutilgan va bu borada raqiblar bilan ham kelishib qo'yilgan. Dastlabki bahs Birlashgan Arab Amirligining Al-Wahda klubiga qarshi o'tadi. Keyingi 3 ta bellashuv Rossiyaning Lokomotiv, Krasnodar va Rostov klublariga qarshi bo'lib o'tadi. O'zbekistonlik yarim himoyachi Akmal Mazgavoy legionerga aylanishi mumkin. Nasaf yarim himoyachisiga Polsha 1-chi ligasida ishtirok etuvchi Sandetsiya Novi Sonch klubi qiziqib qolgan. Mazkur klub Nasafga Mazgavoyni keyinchalik to'liq sotib olish huquqi bilan 1 yilga ijaraga olmoqchi. Ma'lumot uchun, Sandetsiya Novi Sonch o'tgan mavsum Polsha 1-chi ligasida 18 ta klub orasida 7-chi o'rinni egallagan. Transfer Market portaliga ko'ra, Akmal Mazgavoyning ayni paytdagi transfer narxi 650 ming yevroga teng. Hozirgi kunda Sandetsiya Novi Sonch tarkibidagi eng qimmat futbolchining bahosi esa bor yo'g'i 250 ming yevroga teng hisoblanadi. Termizning Surxon klubi yangi mavsum oldidan o'z tarkibini kuchaytirishga e'tibor qaratmoqda. Hujumchi Temurxo'ja Abduxoliqov va himoyachi Shuhrat Muhammadiyev Surxonga o'tishga yaqin turibdi. Ikkala futbolchi ham 2022 yilgi mavsum boshida Lokomotivdan Qizilqum safiga borib qo'shilgan edi. O'zbekiston chempioni Paxtakor klubi o'z tarkibini kuchaytirishni boshladi. Chempionat.Asia sayti xabariga ko'ra, Sherlar 2022 yilni AGMK klubida yakunlagan gruziyalik yarim himoyachi Georgiy Papava hamda Nasaf himoyachisi Dilshod Saidov bilan shartnoma tuzgan. Ikkala futbolchi ham 31 dekabr kuni erkin agentga aylanadi va 1 yanvar kunidan Paxtakor futbolchisi hisoblanishadi. Ma'lumot uchun, Papa va yarim mavsum davomida AGMK safida 13 ta o'yinda maydonga tushdi va 1 ta gol urgan. Saidov esa Nasaf tarkibida 24 ta o'yinda maydonga tushib, 5 ta gol urgan. Ayni paytdagi O'zbekistonning eng yaxshi futbolchisi Jamshid Iskandarov Navbahor bilan yangi shartnoma imzoladi. Serbiyalik hujumchi Zoran Marushic esa jamoani tark etdi. Bu haqida Navbahor jamoasi prezidenti Otabek Samatov o'z intervyusida aytdi. Va'da berib ayta olamanki, Jamshid kelasi mavsum ham biz bilan birga bo'ladi. Zoranni olib qolishga harakat qildik, lekin unga boshqa jamoadan manfaatli taklif bo'ldi. Biz esa u darajadagi imkoniyatni yaratib bera olmas edik va uning ham oyog'iga osilib xalal berishni istamadik, hamda unga oq yo'l tiladik, dedi Otabek Samatov. Bizga yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra, Marushich katta ehtimol bilan sobiq jamoasi Dinamo Tbilisiga qaytadi. Navbahor safiga qo'shilayotgan yangi futbolchilarga to'xtalsak, jamoa ayni paytda sobiq futbolchisi Oston O'runov hamda Nasaf yarim himoyachisi Sharof Muhiddinov bilan og'zaki kelishuvga erishgan. Ba'zi norasmiy manbalarning xabariga ko'ra, Navbahor Qizilqum himoyachisi Oleg Zateyev hamda Bunyodkor himoyachisi Usmonali Usmonaliyev bilan muzokara o'tkazmoqda. Farg'onaning Neftchi klubi gruziyalik markaziy hujumchi Toma Tabatadze bilan rasman shartnoma imzoladi. O'tgan 6 oyini Qozog'istonning Akjayk jamoasi safida o'tkazgan 31 yoshli hujumchi Neftchi tarkibiga Turkiyadagi yig'in davomida qo'shiladi.
Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang, ko'rishguncha salomat bo'ling.